Trading haqida seriozni temalarga o'tishimizdan oldin bir qator savollarga aniqlik kiritib olishimiz kerak. Agar bugungi mavzu bo'yicha ertaga tushunmovchiliklar bo'lishini xohlamasangiz, maslahatim videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Bugungi mavzu faqat sizga emas, yon atrofingizdagilarga ham foyda keltirishini xohlasangiz, shu videoni guruhingizda yo yaqinlaringizning lichkasiga jo'nating. Siz bilan mandan ularga sovg'a bo'lsin bu video, xo'p? Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Bugungi videoda siz tradingga kelishingizdan maqsad faqat trading puliga yashash. Trader bo'lishimizga qancha vaqt ketishi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Tradingga kelishimizdan maqsad. Birinchi o'rinda sizdan so'raydigan savolim: nimaga trading bilan birdaniga qiziqib qoldingiz? Muammo yoki nima sababchi? Bu oddiy savol emas. Buni hozir tushunasiz. Bu savolimizda ertaga muvaffaqiyatga erishishingiz yoki mutlaqo nolda qolishingizni hal qiladigan narsa. Shunga yana so'rayman. Nima bahona bo'ldi betga kelganingiz? Ko'pchilik miyasiga birinchi keladigan narsa tez va oson pul ishlash, to'g'rimi? Agar siz unaqa o'ylamayotgan bo'lsangiz, demak bu gap sizga taalluqli emas. Avvalambor, bizani niyatimiz sizda trading haqida sog'lom tasavvur yaratish, info tsiganlarga o'xshab quloqingizga tepish emas. Hamma ishda bo'lgani kabi, betta yaxshi natijaga erishish uchun ham sabr, toqat va ko'p soatlik amaliyot talab qilinadi. Kimdir betga faqat omadini sinash niyatida, kimdir bo'lsa o'ziga va atrofidagilarga zo'r ekanligini bugun o'zida ko'rsatib qo'yish niyati bilan kelishi mumkin. Hammada sabab har xil. Betga oson pul topaman deb kelgan bo'lsangiz, neto adresga tushib qoldingiz. Bet kazino emas. Bekorga vaqtingizni ketkazmasdan har doimgi ishingizga sekin qaytib ketishingiz mumkin. Yo'q desangiz, bo'lmasam trading mavzusiga jiddiyroq qarashingizni so'rayman. Qanaqa ekan u jiddiy qarash desangiz, misol uchun, asosiy ishingizga xalaqit qilmaydigan vaqtda shug'ullanishingiz mumkin bo'lgan qo'shimcha ish sifatida. Dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishingizga qaramasdan, bemalol pul topish imkoniyati sifatida. Hayotingizni kayfu safoga berilmaslik, aksincha uni o'rnini egallashi mumkin bo'lgan hobby sifatida. Xullas, eng asosiysi trading sizda azart hissini uyg'otmasa bo'lgani. Agar mabodo siz tradingdan to'lanmagan kreditingizni to'lash, yopilmagan qarz xurjlarni yopish yoki ishingizdagi kichkina oylik joningizga tegib hamma muammolarni trading bilan 2 kunda hal qila olaman desangiz, katta xatoga yo'l qo'yasiz. Shunga yana so'rayman, qaysi sabab va xohish istak sizni betga kelishingizga sabab bo'ldi? Hozircha shu narsani belgilab oling. Seriozni aytaman. O'zingiz uchun videoni davomida sekin tushunasiz. Hozir to'g'ri fikrlayapsizmi yo'qmi? Forex binary option farqi yo'q. Ikkala holatda ham siz boshida baribir qancha duram summaga minusda bo'lasiz. Bunga tanlagan brokeringiz yo aktiv yoki indikatorlar sababchi bo'lmaydi. Aynan o'zingiz sababsiz. Bu bor narsa. Haqiqatda basharasi yo'qmasa ham unga qarashni o'rganing. Shu birinchi pog'onani o'zida ko'pchilik yangi treyderlar betta tashlab ketishadi. Keyingi pog'onalarda uje birinchi marta qilgan xatomizni qilmaymiz. Qolgan treyderlarni bir qismi betdan ikkinchi pog'onadan keyin ketishadi. Oxiriga borib, boshida betga kelgan treyderlarni bor yo'g'i 10-20% qolishadi. Qolganlarni yo asabidosh bermaydi, yo bo'lmasam cho'ntaklari. O'zini aqli bilan ishlaydigan treyder bo'lishni xohlaysizmi yo shu birinchi pog'onalarda sekin orqaga qaytish xohlaysizmi? Shuni hal qilib oling. G'alabaga erishish kim aytsa sizga oson bo'ladi. Faqat tradingni puliga yashash mumkinmi? Boshidan to'qnash kelgan sinovlardan chidab yengib o'tdingiz deylik. Xayolda super tradersiz endi, lekin ishxonangizni yoki biron bir boshqa stabil daromad keltirayotgan joyingizni tashab, to'liq tradingga yopishib olish xayolingizga ham kelmasin. Bitta maslahat sizga: boshida faqat tradingdan topgan foydangizga yashash reja qilmang. Bo'lmasam, bu sizning yelkangizga sirasi katta yuk bo'ladi. Kichkina bo'lsa ham, ro'zg'oringizni ta'minlab turadigan stabil daromad manbai bo'lishi kerak sizda. Keling, misol qilib, 3 xil toifadagi treyderlarni olaylik. Qaysi birida o'zingizni ko'rsangiz, shu 3ta misoldan bittasi sizni tasvirlagan bo'lsa, demak ertaga taxminan shunaqa holat kutadi sizni ham. Birinchi toifadagi treyder to'polonchi treyderlar. Bu joyi jiddiy qabul qilmaydigan, betta ilojini qilsa yo normalni summa ishlab olgisi yoki bir dunyo emotsiya va adrenalin olgisi keladi. Qoida poydaga qaramaydi, o'zini qoidasi bilan ish qiladi. Bunaqa treyderlar birinchidan hech qanaqa mas'uliyat va psixologik bosim degan narsa yo'q. Bor yo'q xohishlari bu azart, adrenalin, keyin faqat pul. Xullas, betni xuddi kazino sifatida baholaydiganlar. Bunaqa treyderlarni 90% ertaga betdan pulsiz quruq ketishadi. Ikkinchi toifadagi treyderlar spokoyniy treyderlar. Stabil oylikka ishlaydigan, o'zini bosib olgan, tradingni to'g'ri qabul qilib, uni qo'shimcha daromad manbai sifatida baholaydi.
Asosiysi, birinchi ishiga umuman zarar yetkazmaydi. Ro'zg'orga ketadigan xarajatlarni qoplaydigan oylik daromadi bo'lgani tufayli qo'rqmasdan ishlaydi. Bunaqa treyderlarda mas'uliyat va psixologik bosim me'yorida bo'ladi va aynan shunaqa treyderlar ertaga tajriba ortgani sari treydingdan ko'radigan foydalari ham o'sib boraveradi. 3-chi toifadagi treyder vohima treyderlar. O'zlarini kuchini keragidan ortiq baholaydigan va keyin o'zlari qiynalib yuradigan odamlar. O'zini va oila a'zolarini faqat treydingdan topgan foydasiga ta'minlayman deb yig'gan pullarini hammasini qo'yib ishlaydiganlar. Misol, foydaga yashayman deyapti. Birinchi oy teskarisi bo'lib qolib, foyda o'rniga zarar ko'rsachi, yoki zarar ko'rmasa ham depoziti joyidan qimir qilmasachi. Mayli, foyda bo'lsa-yu, lekin bor yo'g'i 10-20 dollar bo'lsachi, ro'zg'orini tebrata oladimi? Bunaqa holatlar vohima treyderlarda ko'p uchraydi, chunki ular boshqa toifa treyderlariga qaraganda kuchliroq psixologik bosim ostida bo'lishadi. Xullas, uchala keltirilgan misoldan qaysi biriga to'g'ri kelasiz? Shunga qarab, o'zingiz uchun xulosalarni chiqarib olavering. Treyder bo'lishingizga qancha vaqt kerak? Hammasi kimni gapiga kirib, ish qilishingizga bog'liq. Misol, brokerlar yo infotsiganlar sizni bir haftadan keyin uje profi treyder bo'lasiz deb quloqqa tepishadi. Agar shu narsani tajribali treyderdan so'rasangiz, kamida yarim yil, bir yil degan javob bo'lasiz. Forex'mi, binary optionmi yoki fond birjasimi farqi yo'q. Hamma joyda vaqt kerak. Agar brokerga ishonsangiz, ularning reklamasida hamma narsa ajoyib. Misol 250 dollardan bir haftadan keyin 2.5 ming dollar olishingiz mumkinligi haqida kerakli ma'lumotlarni ham berishadi. Trader bo'lishingiz uchun qancha vaqt kerak? Men sizga savol beray. Mashina haydashni o'rganishingizga misol qancha vaqt ketadi? 1 oy, 2 oy mahallaning ichida, to'g'rimi? Sirozi shu mahir bo'lib qolmaysizmi? Mayli, mashina haydashni ham o'rgandingiz deylik. Unda taksi qilib, pul topguningizgacha yana qancha vaqt ketadi? Meta ham taxminan shu narsa. Xullas, qo'lingizdan keladi. Buni chindan xohlasangiz bo'lgani, amaliyotingizga qanchalik ko'p vaqt sarflasangiz, natijasi katta foyda olib keladi. Keyingi oy millioner bo'lasan deganlarning gapiga vobshe qaramang. Bilasiz-ku, infotsiganlarning niyatini. Hech qaysi treyderlik maktabi sizni bir oy ichida stabil daromad yoki 250 dollarni 1.5 ming dollar qilishga o'rgata olmaydi. Buni faqat o'zingiz amaliyotingiz davomida o'rganasiz. Bugungi aytilgan gaplardan o'zingizga kerakli xulosalarni chiqarasiz degan umiddaman. Bizani qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun katta rahmat. Kanal sizni sharofatingiz bilan rivojlanyapti. Har bitta kommentariyingizga alohida e'tibor qaratamiz. Qo'llab-quvvatlab yozib qoldirayotgan kommentariyalar bizani videolarimizga bir umrga muhrlanadi. Oldingi videolarimizda ko'pchilik qaynoq kommentlarini ayashmadi. Hammangizga katta rahmat. Bu kanal rivojiga qo'shayotgan hissalarni hech qachon unutmaymiz. Agar mabodo kommentariyalar bu videoda chiqmagan bo'lsa, keyingisida chiqadi. Buning uchun sizdan bitta qaynoq kommentariy va layk tugmasini bossanglar bo'lgani. Bugungi mavzu faqat sizga emas, yon atrofingizdagilarga ham foyda keltirishini xohlasangiz, shu videoni gruppangizga yoki yaqinlaringizga lichkasiga jo'nating. Siz bilan mandan ularga sovg'a bo'lsin bu video. Savolingiz bo'lsa, videoni kommentariyasida yoki agar shaxsiy savolingiz bo'lsa, Instagramdan jo'natsangiz bo'ladi. Telegram kanalimizda siz har bitta videomizning tekstini chiroyli qilib tayyorlangan versiyasini o'qishingiz mumkin. Har bitta videomizda time codes va subtitr bor. Time codes bu videoni bo'limlarini tez topishingizda yordam beradi. Subtitr bu videoni qatidadir tez gapirib olgan bo'lsam, oson tushunishingiz uchun yordam beradi. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi videoda sizni kutaman, joyingiz omon bo'lsin. Sizlar bilan Dado bo'ldi.